Assalomu alaykum aziz do'stlarimiz. Mana men O'zbekiston vijdoni Xidir Nazar Ollaqulov va xalq jurnalisti Shuhrat Qodirov o'z qilmishlari uchun javob berishlari shart deb nomlangan To'lqin Qarayev va uni oila a'zolari tomonidan juda ko'plab davlat idoralariga Shuhrat Qodirov nomidan yozilgan arizalarini muhokamasini boshladim. Endi bu yerda men o'sha qaysi jinoyatlarni, ya'ni 100 jinoyat kodeksining 139-chi, 140, 158, 159-chi moddalaridagi jinoyatlarni sodir qilgani haqida yana takroran qaytarib o'tirmoqchi emasman. Shuning uchun o'sha Ibodovlar nimasida aytib o'tilgan ba'zi bir joylar, bularda ham ya'ni jinoyat sodir qilganlik fakti takrorlangan. Men ularni oqlab o'tib ketaveraman. Ko'p vaqt nomaslik uchun. Xo'p, endi Qarayevlar oilasidagilar nima deb boshlashgan shikoyat arizasini? Biz bugun ko'zi ham, qalbi ham so'qir bir kimsaning ko'zi ojizligini jinoyat asosi qilib olgan qilmishlari haqida jamoatchilikka ma'lum qilishga majburligimiz sabab qismatidan kelib chiqib ko'zi ojiz bo'lib tug'ilgan boshqa vatandoshlarimizdan ming bora uzr so'raymiz deb boshlangan. Rivoyat qilishlaricha Xizr buva bir xaroba makondan o'tib ketayotsa, yuz ko'zlari ustida pashshalar g'ujg'on o'ynayotgan ikki ko'zi ko'r bir so'qirni uchratdi. So'qirning nochor ahvoliga achingan Xizr buva unga yaqin kelib, yuraging to'rida turgan armoning ne, ayt kel, men bajo keltiray desalar, so'qir o'tirgan o'rnidan turishga urinib debdi. Men dunyodagi jamki inson zotini o'zim kabi ikki ko'zi ko'r so'qir bo'lishlarini tilayman, degan ekan. Bu rivoyatni nega esladik? Chunki bugungi hikoyamiz qahramoni ham o'zining ko'zlari nur sochishini, qalb ko'zi haqiqatni boricha ko'rishni orzu qiladigan emas, aksincha boshqalarni ham o'zi kabi so'qir bo'lishlarini, ko'r ko'rona uning rahnamolari yolg'onlarga ishonib ergashishlarini istaydigan, o'z yetoviga yurita olmayganlarni behayo xotinlardek qarg'ab, xumorini yozadigan buxorolik nogiron Shuhrat Qodirovdir. Amerikalik milliarder Jorj Sorosning ehtimoliy diktatorlarga qarshi kurash uchun 1 milliard dollar mablag' ajratganlari haqidagi xabar ortidan to'satdan siyosat olamida paydo bo'lgan bilimdonlar O'zbekistonda Haqiqat va taraqqiyot sotsial-demokratik partiyasini tuzish va bu partiyaning lideri Xidir Nazar Ollaqulov nomzodini prezidentlikka qo'yish, u prezident bo'lsa xalqning ko'ksiga oftob tegishi haqida valdiray boshladilar. Ular siyosatni tushunmaganliklari bois ularni har kim qaysi tomonga yetaklasa o'sha yoqqa qarab yo'rg'alay boshladilar. Hattoki partiyalarning Facebook ijtimoiy tarmog'i sahifasida ochiqdan ochiq xalifat targ'iboti ham avjiga chiqdi. Ularga yo'l qo'yayotgan xato va kamchiliklarni aytganlarini esa haqoratlaru hamoqatlarga ko'mib tashladilar. Bugungi kungacha bu partiyaning 6 nafargina tashkilotchilari bor bo'lib, ularning har birida o'nlab, balki yuzlab trollari bor. Ya'ni boshqa akkauntlari bor, trollar akkauntlari. Va bu partiyani tanqid qilgan birorta inson bu trollarning bo'xtonlari tuhmatlariga nishon bo'lmay qolmaydi. Bu firibgarlar to'dasi uyalmayin etmay o'zbek yoshlarini, o'zbek jamoatchiligini fitna qilib, bugungi og'ir sinovli kunlarda ham mamlakat aholisini O'zbekiston Respublikasi prezidentiga qarshi qayrash bilan bandlar. Go'yoki Shavkat Mirziyoyevni o'rniga Xidir Nazar Ollaqulov prezident lavozimiga o'tirsa, ertasi kunidan mamlakatda o'zgacha hayot boshlanadigandek, quyosh ham o'zgacha chiqadigandek. Mana shunaqalardan biri Buxoro shahar Joybor mahalla fuqarolar yig'ini Abay ko'chasi 6-27 xonadonda yashovchi o'zbek millatiga mansub 1975 yilning 19 iyun kuni Buxoro shahrida tug'ilgan birinchi guruh nogironi Qodirov Shuhrat Xuddiyevich butun umrini o'zgalarni shantaj qilish bilan o'tkazgan ekanki, navbat kelib nafaqat bizlar, balkim O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev, uning oila a'zolari, hattoki nabiralari ham uning tahdid, tajovuzi qurbonlariga aylandilar.
O'zbekistondagi siyosiy tizimni yemirishni rejalagan tashqi kuchlar, ya'ni radikal davlatlar va jinoyat olamiga aloqador g'arb diktatorlari tomonidan qo'llanilayotgan, moliyalanayotgan, yaqindan buyon o'zini qora mergan deya atay boshlagan xalqaro miqyosdagi uyushgan jinoiy guruhning jinoiy sherigiga aylangan Shuhrat Qodirov YouTube kanaliga 2, 3 va 10 avgust kunlari yuklagan video murojaatlarini sinchiklab ko'rib, sud adabiyotshunoslik sud xatshunoslik ekspertlarining xulosalarini olgan holda uning sodir qilayotgan jinoiy qilmishlariga qonunda ko'zda tutilgan choralar ko'rilishi shart deb hisoblaymiz va ushbu shikoyat ariza talablari orqali talabnomamiz orqali qat'iy talab qilamiz deyilgan. Keyin mana bu yerda o'sha qaysi qonunlarni buzganligi haqida gap ketyapti. O'zbekiston Respublikasi prezidentiga nisbatan tajovuz, boshqa holatlar. Shuhrat Qodirovning qilmishlari o'zi tavoze qilayotgan 2 million nafar a'zomiz bor deb ko'kragiga urayotgan, aslida esa 6 nafargina yolg'onchilardan iborat bo'lgan, aytish joiz bo'lsa aldar ko'salar va tovlamachilar partiyasi yo'lboshchisi Qidir Nazar Olloqulov, uning boshqa partiyadoshlari Adolat gazetasi muharriri Baxtiyor Karim, Ko'zgu blogi blogeri Abduqodir Mo'minov, bo'xtonchi Qudratilla Hikmatov va terrorist Salay Madaminovning shotiri Isroil Xoldorovnikidan o'tsa o'tadiki kam emas. Ya'ni mana shu hozirgi bizni sana berganlarimiz shu Shuhrat Qodirov ne sodir qilayotgan qilmishlari mana bu boshqa sheriklarni qilayotgan jinoiy qilmishlardan kam emas deb aytilmoqda. Shuhrat Qodirov o'zining 2 avgust kungi O'zbekistonda davlatchilik quladi nomli video murojaatida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevni Mirziyon deya, it deya haqoratlab, ustiga ustak unga tuhmat ham qilgan. Ushbu video murojaat bugungi iqtidordagi hukumatga, xususan prezidentga nisbatan bo'xton, tuhmat va tajovuzdan o'zga narsa emas. Jorj Sorosning bergan mablag'lari evaziga O'zbekistonda davlat to'ntarishi qilishni rejalayotgan g'alamislar to'dasi mana shu nogiron Shuhrat Qodirov Shuhrat Qodirov orqali ko'zgu blogida o'zlari rejalayotgan g'alayonga O'zbekiston hukumatini aybdor qilish maqsadida go'yoki uyushgan jinoiy guruhlar tomonidan xufiya bosmaxonada Adabiyot gazetasining soxta soni chop etildi deb ahyondosh soldilar. Bu yerda Shuhrat Qodirov ko'zguda chiqqan chiqmaganini men eslamayman. Menimcha Shuhrat Qodirov singari boshqa sheriklari demoqchi bo'lishgan shekilli. Lekin oradan bir oydan ortiq vaqt muddat o'tgan bo'lsa-da, xufiya bosmaxonaga ega uyushgan jinoiy guruhni topish va ularni qonun oldida jazolanishlarini talab qilib, shu gazetaning bosh muharriri Baxtiyor Karim na prokuratura na boshqa tegishli organlarga tekshirish o'tkazish uchun taqdim qilib, organlarga ariza topshirmadi. Ammo shu topda Shuhrat Qodirov yozilmagan, tegishli organlarga tekshirish o'tkazish uchun taqdim qilinmagan arizani chora ko'rilmadi, tekshirilmadi deb dodvoy qilmoqda. Shu bilan bu holatni O'zbekistonda ehtimoliy sodir qilinajak davlat to'ntarishiga qo'yilgan birinchi qadam va davlatchilik qulaganini yana bir isboti sifatida deb taqdim qilyapti. Shuhrat Qodirov koronavirus bilan kasallanganlar bepul dori darmon bilan ta'minlanmayotgani haqida gapirarkan, shaxsan o'zini misol qilib keltiribdi. O'zining aytishicha 25-iyuldan buyon istimalab, yo'talib, og'irib yotganmiz. 30-iyul kuni uni oilaviy poliklinikasidagi Sardor ismli doktor uni koronavirus bo'lganini aytganmiz. Shuhrat Qodirov ushbu bo'xtonlari bilan koronavirusga qarshi kurashib o'z jonini xatarga qo'yayotgan shifokorlarning nomlarini jamoatchilikka qora ko'rsatish maqsadida koronavirusga chalingan bo'lsam-da, meni koronavirusdan davolashga zaruriy bo'lgan meditsina yordami ko'rsatmadi deb oilaviy poliklinika shifokoriga ham tuhmat qilgan.
Qara Mergan xalqaro miqyosdagi uyushgan jinoiy guruhning jinoiy sherigi Shuhrat Qodirov bugungi kungacha kimlarga tuhmat bo'htonlar qilganini son-sanog'i yo'q. Uning shantaj va tahdidlari qurbonlari esa undan-da ko'p. Bitta yordamga muhtoj, himoyasiz, ko'zi ojiz odamni dori-darmon bilan ta'minlashga kuchi yetmay qolgan davlatni davlatchiligi qoladimi? Mana davlatchilik qulaganini yana bir isboti. Shavkat Mirziyoyev va uning boshchiligidagi hukumat xudnafsligi uchun bundan keyin ham xalqaro jamg'armalardan pullar olish maqsadida yolg'on axborotlar tarqatib yurishibdi. Hech qanaqa bepul dori-darmon berilgan emas, deb yozg'iradi Bo'hton Shuhrat Qodirov. Endi Shuhrat Mirziyoyevga hukumatni ishonib topshirib bo'lmasligini bashorat qilarkan to'satdan ko'chadagi bozorchi xotinlardek Mirziyoyevni bolalari nabiralariga o'lim tilab qarg'ishga tushib ketgan Shuhrat Qodirov Shavkat Mirziyoyev va uning boshchiligidagi xalq dushmani bo'lgan hukumat xalqni nasibasiga chang solib yurgan hukumat va xalqni nasibasiga chang solib yurgan boshqa mutasaddilarni bola chaqalari nabiralari koronavirusdan o'lib ketsin Alloh Shavkat Mirziyoyevni uning boshchiligidagi hukumatni xor qilsin nimagaki ular hukumatni xor qildi kafangado qildi deb qichqiradi unga diktatura hukmronlik qilgan chorak asr davomida nega mim tushlab o'tirganding nega bo'layotgan islohotlarni bir dona ochiq ko'zing ko'rmayapti bugun bemalol mamlakat prezidentiga tajovuz qilishing ham shu Mirziyoyev bergan so'z va matbuot erkinligidan emasmi deydigan mard topilmaydi Muhtaram birodarlar, mana bu kasallikdir. Haligi 2 avgust kuni o'lim talvasasida tayyorlagan intervyularida bu Shuhrat Qodirov munday deyaptilar. Muhtaram birodarlar, mana bu kasallikdir. Yoki mana bu ko'rsatuvimda aytilgan gaplar bois Shavkat Mirziyoyevni kreslosini bo'zdi. Gaykasi hisoblangan davlat xavfsizlik xizmati yoki boshqa huquq tartibot organi meni qamab, agar o'sha yoqlarda o'ldirib yuboradigan bo'lsa, mendan rozi bo'linglar. Men hammalaringni yaxshi ko'raman. Shuning uchun ham bo'ynimga kafanimni ilib, 1.5 yildan oshiqroq vaqtdan buyon tanqidiy fikrlarimdan iborat ko'rsatuvlar qilib keldim. Agar menga bir kor hol bo'ladigan bo'lsa, alvida. Endi alvida demoqchi bo'lgan bo'lsa kerak, alvida. Ehtimol mana shu ko'rsatuvim sizlar bilan oxirgi muloqotimizdir. Agar bu oxirgi muloqotimiz bo'lsa, alvida. Degan 25 iyuldan buyon istimalab, yo'talib, og'riyotganini aytgan Shuhrat Qodirov 2 avgust kungi O'zbekistonda davlatchilik quladi nomli 21 minutlik video murojaati davomida biror marta ham yo'talmadi. Lekin o'zini koronavirus bilan og'rigan, o'limi yaqin odam qilib ko'rsatishni qoyillatdi. Eng qizig'i u istimalab yo'talib yotdim degan kunining ertasi, ya'ni 26 iyul kungi davlat to'ntarilishiga repetitsiyami deb nomlangan video murojaatida ham biron marta yo'talmagan edi. Qolaversa koronavirusga chalingan insonlardagi kasallik jarayoni shunchalik shiddat bilan rivojlanib, bemorni yuragiga siyosat haqidagi o'ylar sig'masligini ham unutgan Shuhrat Qodirov o'zini go'yoki o'limi oldidan ham millat uchun qayg'urayotgan xalqparvar qilib ko'rsatishdan zarra bo'lsa-da uyalmagan. O'zbekiston Respublikasi prezidenti hayotiga va konstitutsiyaviy tuzumga tajovuz qilish jinoyatlarini sodir qilgan Shuhrat Qodirov o'zini hibsga olishlari va ertaga tongda qahramon bo'lib uyg'onishi dunyoning barcha matbuotlari O'zbekistonda diktatura rejimi Shavkat Mirziyoyev timsolida yana qaytadan yuz ochgani haqida bong urishi haqidagi hojalari aytgan reja asosida rosa aljiradi. Lekin uning aljirashlari hech kimni qiziqtirmadi. Faqatgina uni alvida hirgoyasida ko'rganlar soni 16.484 tiga ko'tarilib, uni yolg'onlarga laqqa ishongan laqmalar xudodan uni tezroq tuzalib ketishini so'rab, Qattol Mirziyoyevni qarg'ab 334 ta izoh qoldirganlar, hattoki bu nima deydi bu Shuhrat Qodirovning yolg'oniga ishonib, unga davolanish uchun mablag'ini jo'natganlar.
O'zini hibsga olishlarini kuta-kuta zerikkan, kechagina koronavirusga chalinganini hansirab-hansirab bayon qilgan Shuhrat Qodirov vidolashuv video murojaatini e'lon qilganini ertasigayoq, ya'ni 3 avgust kuni internetdagi do'stlarining duolari bilan hayotga qaytganini, koronavirusdan xalos bo'lganini bayon qilib, navbatdagi yangi video murojaatini qildi. Agar Shuhrat Qodirov haqiqatdan ham koronavirus bilan chalingan bo'lsa, duolar sabab bir kechadayoq dunyoni larzaga solib kelayotgan bu yuqumli epidemiyadan tuzalib ketgan yagona shaxs sifatida Ginnesning rekordlar kitobiga kiritilishi kerak edi. Nimagadir kiritilmadi. Lekin uning yolg'onlariga ko'rlardek yetaklashib ketaveradigan ummatlari endi shuhrat akalarini tuzalib ketganiga xursandchiliklarini bayon qila boshladilar. Nahotki o'zbek xalqi shunchalar qo'ymijoz bo'lib ketgan bo'lsa, koronavirusdan bir kechada qanday tuzala qolding deb, hattoki Abduqodir Mo'minov ham unga mikrofon tutmaganiga hayronman. Ha, Shuhrat Qodirov eski ish bermagan ssenariy bo'yicha rol o'ynadi. U o'ynagan bu rol ssenariysi 2014 yilda yozilgan bo'lib, Salay Madaminovga xudodek sig'inadigan, sajda qiladigan jurnalist, huquq himoyachisi, o'sha qora mergan xalqaro miqyosdagi uyushgan jinoiy guruhdagi qora qarg'a laqabi bilan tanilgan Malohat Eshonqul va o'zining maxsus xizmatlar vakillari tomonidan zaharlanganligi haqida dunyoni boshiga ko'tarib dodvoy qilganida. Hattoki o'limi oldidan qari onasi bilan vidolashish uchun Samarqandga ham bir amallab borib kelganida. Ayni Malohat o'zini joni uzilishi daqiqalariga oz qolgani haqida bayonotlar berib turgan bir pallada Amerika elchixonasi Amerikaning mustaqillik kuniga ziyofat uyushtirayotganini eshitib qolib, o'layotgan Kumush bibi roli esidan chiqib, yasan tusanlar qilib ziyofatga borgandi. Shu bilan iloji boricha ko'proq chet ellik mehmonlarga sulkalib, rasmlarga tushib, o'zining Facebook tarmog'i orqali tarqatib, o'lim sahna asari fitnasi fosh bo'lishiga sababchi bo'lgandi ham. Rosa kulgiga qolganida. Endi bu Malohat tomonidan yaratilgan ssenariy bo'yicha bu koronavirusga uchradi. Endi yana boshqa bitta e'tibor beriladigan joy. Shuhrat Qodirov qora mergan xalqaro miqyosdagi uyushgan jinoiy guruhga aloqadorligini aniqlash uchun ijtimoiy tarmoqlardagi qora mergan profilida chop etilayotgan, shuningdek Daniyada yashovchi 2016 yilning 31 dekabr kuni Istanbuldagi Riana tungi klubida terrorchilik hujumi uyushtirib 39 nafar insonning o'limiga, 69 nafar insonning yaralanishiga sababchi bo'lgan terrorist Abdulqodir Masharipovni qurol bilan ta'minlab bergan sherigi sifatida talqin qilinadigan Daniyada yashovchi Ibrohim Asqarovning Ibrohim Asparov kanalidagi hamda qora mergan xalqaro miqyosdagi uyushgan jinoiy guruhning qora qarg'a deb tanilgan Malohat Eshonqul vasining tarozi YouTube kanalidagi video murojaatlari bilan solishtirilsa kifoya. Mana shu 3 video murojaat bilan solishtirilsa, uchalasiniki bir xil. Chunki ularning har uchalasining video materiallari O'zbekistondagi siyosiy tizimni yemirishni rejalagan holda uzluksiz ravishda O'zbekistonga qarshi axborot xurujlari uyushtirayotgan g'arb diktatorlari va boshqa tashqi kuchlar, ya'ni radikal davlatlar va jinoyat olamiga aloqador rahnamolar tomonidan qo'llab-quvvatlanib, moliyalanib kelayotgan O'zbekistonga qarshi siyosiy jinoyatlar sodir etib kelayotgan qora mergan uyushgan jinoiy guruhining amalga oshirayotgan jinoyatlarini turi. Bu firibgarlar to'dasi uyalmayin etmay o'zbek yoshlarini, o'zbek jamoatchiligini aldab, bugungi og'ir sinovli kunlarda mamlakat aholisini O'zbekiston Respublikasi prezidentiga qarshi qayrash, unga nisbatan ishonchsizlik
Unga nisbatan ishonchsizlik nafrat tuyg'ularini uyg'ontirish va shakllantirish mamlakat aholisining ruhiy holatiga ta'sir qilib, ichki agressiyani kuchaytirib, insonlarni sistemadan sovutish yo'li bilan ularni boshqarib turgan egalarining jirkanch maqsadlariga erishishlari uchun amaliy yordam bermoqdalar. Ya'ni ularning asl maqsadlari O'zbekistondagi siyosiy sistemani yemirishdan iboratdir. Qora mergan xalqaro miqyosdagi uyushgan jinoiy guruh asosan mamlakat aholisini davlat to'ntarishiga chaqiruv qiluvchilar safida yana mana shu Shuhrat Qodirovdek nogironlar, yengil tabiat ayollar, giyohvandlar, iqtisodiy vaziyati og'ir erkaklar yoki beva turmushidan ajragan bolalarni yolg'iz o'zi boquvchi ayollardan foydalanishadi. Bu siyosiy so'qirlar ham o'zlarini qo'llariga tutilgan dollarlar isidan boshlari aylanib, internet ro'parasida shaytonlay boshlaydilar. Go'yoki Shavkat Mirziyoyev o'rniga o'zlari sajda qilayotgan Xidirnazar Olloqulov prezident lavozimiga o'tirsa, ertasi kunidan mamlakatda o'zgacha hayot boshlanadigandek. Ular Salay Madaminovning Norvegiya fuqarosi ekanligi fosh bo'lunguncha qadar bu lavozimga yagona munosib nomzod sifatida o'zbek muxolifati lideri Salay Madaminovni ko'rardilar va uni targ'ib qilishdan charchamasdilar. Ona vatanimiz xalqimizni yorug'likka olib chiqaman deb chiranayotgan, bugungi kunda pufak sari paydo bo'layotgan bu qahramonlar guruhi Xizirnazar Ollaqulov 2 yillab o'z nabirasi holidan xabar olishga yaramagan bo'lsa, boshqa biri oqpadar, yana biri firibgar bo'lsa, tag'in qaysi biridir jinoyatchi? Bu partiya, buningdek partiya kimga kerak? Biz hayronmiz. Xo'p, endi ona ko'zi kunda emas, kunida sinadi deganlaridek, bu siyosiy so'qir kimsaning navbatdagi tuhmat bo'htonlari, jabrlanuvchilari shu Dilfuza Ibodova bilan To'lqin Qorayevlar ariza berdilar. Bu arizani qonuniy tekshirilishini o'tkazishini nazorat qilishimiz kerakki, toki bu va boshqa siyosiy so'qirlarga dars bo'lsinki, mamlakat egasiz va bedarvoza emasligini his qilsinlar. To'lqin Qorayev bilan Dilfuza Ibodovaning aybi shunda ediki, Shuhrat Qodirovning internet tarmoqlari orqali tarqatayotgan tuhmat va bo'htondan iborat chiqishlariga o'z tanqidiy munosabatlarini bildirgandilar xolos. Qora mergan xalqaro miqyosdagi uyushgan jinoiy guruhning asosiy maqsadi biror bir kimsa ularning jinoiy niyatlariga yetishlariga qarshilik qilmasin. O'zbek millati vakillarini qo'ydek istagan tomonga yetaklab ketishlariga xalal bermasin. Aynan shuning uchun ham ular Shuhrat Qodirovdek nogirondan foydalanib, bo'xtonlarni yog'dirishmoqda. Mana shunda Shuhrat Qodirovga qonuniy chora ko'rish uchun davlat biror harakat qilsa, tuzilajak yangi partiya tashabbuskorlariga bosim bo'lmoqda. Hattoki nogiron insonga ham rahm qilinmayapti deya xalqaro matbuotlar orqali bong urishni ham rejalab qo'yganlari ehtimoldan xoli emas. Qora mergan uyushgan jinoiy guruhining targ'ibotchilari bo'lmiş matbuotlarni jurnalistlari ayni shu paytda qonun barchaga barobarligini butkul unutib qo'yadilar. Ularning ketidan qora mergan xalqaro miqyosdagi uyushgan jinoiy guruhning rahnamolari bo'lmiş xalqaro tashkilotlar esa O'zbekiston hukumatini muxolifat partiyasining vakillariga nogiron shaxsga bosim qilishini to'xtatishni talablari bilan chiqadilar. Endi xuddi mana shu usul bilan ketishyapti. Biz bunga aslo yo'l qo'ymaymiz. Endi bizlar O'zbekiston Respublikasi bular o'sha davlat idoralariga, huquqni muhofaza qiluvchi idoralarga arizalar berishdi. Bundan tashqari yana bular To'lqin Qorayevlar ham bizlar O'zbekiston Respublikasi sud psixiatrik klinikasidan Shuhrat Qodirovni muomalaga layoqatlikmi yoki yo'qligini tekshirib, xulosa berishlarini talab qilamiz. Chunki internet tarmog'ida chiqib olib O'zbekiston Respublikasi suverenitetiga tajovuz qilayotgan bu kimsaning mimikalari va yolg'onlarini gapirayotganda xuddi rost gapirayotgandek lab lunjlarini qosh
gözlerini kımırlatışı, gözleri karacıklarını aylantırışı ve başka hareketleri hem onun ruhi keserliğini yakbal namayan kılıp durdu. Bu ruhi nasağlam taklitçinin cemaatçilik arasında bölüşü ve türlü cinayi gruplarının menfaati için Özbekistan devletçiliğe pütür yetkizilçi targ'ıbat teşvikatlar alıp varışı, o da ağır akıbatlarına alıp gelişi tabi hal elbette. Demek ki özünün bu cinayi kılmışları akıbatını düşünüp yetmeyenliği hem önün aklı nakış ikenliğine işaretler. Deyilyapti. Bu nogiron siyosatchining ta'kidlayotgan dalillari biror asosga ega bo'lmasa, ularni ijtimoiy tarmoqlarda yoyishdan asl maqsadi nima ekanligini o'rganib, uning qilmishlariga huquqiy baho berilishi shart. Sud psixiatrik ekspertizasi uning ruhiy xasta ekanligini tasdiqlasa, majburiy statsionarga yotqizilishi lozim deb bilamiz. Agar aqlan sog'lom bo'lsa, unda aytgan davolarni isbotini keltirishini ham qat'iy turib talab qilamiz. Deyishgan, endi keyingi nimamda Shuhrat Qodirovni bo'htonlari va ularni rad qiluvchi talablarimiz ro'yxati deyilgan Qorayevlarni nimasini keyingi nimamda o'qib beraman. Omon bo'linglar.